Barchaga assalomu alaykum. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Sizlar bilan yana mana video ko'rishtirib biz. Allohga minnatdor shukr. O'rtoqlar, sizlarni esolomon turmuchangiz sog' ko'rganimdan juda ham xursandman. Shu qatorda o'zim ham. Mana xudo xolasa ekranda yaxshilab o'tirib olishingizni tavsiya qilaman. Chunki o'rtoqlar Matizlarni donegini ko'rsatdim, o'rta holatdagisini ko'rsatdim, egasidan ko'rsatdim, mashina purishdan ko'rsatdim. Xullas, varianti naqdi, barteri, eng qizig'i 12 viloyatga avtokreditni ko'rsatdim. Qanaqa deysizmi, o'rtoqlar 2 yilga 1200 ga Matiz topdim. 1250 dollar to'laysiz, 2 yilga qolganini to'lab boraverasizlar akalar bilan kelishgan holatda. 1 million 700 mingdan boshlanib, oxirida 823 ming so'mni bitta to'laysiz, shu bilan mashina bonus sizga o'tadi. Endi ko'pchilik aytishi mumkin, avtokreditim bunday hisoblab chiqsa, manaqa pul olib ketyapti, anaqa pul olib ketyapti deb. To'g'ri, u gaplarga qo'shilaman 1000 marta. Nima dedi? To'ppa to'g'ri gapiryapsiz. Endi bir narsani unutmanglar akalar. Mana hozir ko'cha-kuyda ko'rsanglar ham, Royal taksi, boshqa taksi deb shaharni ichida ham ko'p akalarimiz Matiz Spark'ni o'sha 1 million 2 milliondan ijaraga minib yurishdi, lekin ularga bilinmaydi. Shuni hisobiga o'rtoqlar, sizlarga xuddi mashinani ijaraga minib yurganda yo'q bo'lasizlar. Baribir ular ham mashina ijara pulini beryapti. Oxir-oqibat mashinasi qura, lekin sizlar mashinani yo'q bo'lasizlar. Shuni hisobiga videoni oxirigacha ko'rishni tavsiya qilaman. Bitta-bitta like bosib qo'yinglar akalar. 30 mingta bo'lyapmiz, xudo xolasa bir 10 mingta like qilib bitta podarka qilib beringlar. Bratlar, pobratski. Sog' bo'linglar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Navbatdagi videoda didor ko'rishguncha yaxshi kunlarda ko'rishinglar akalar. Bozorga kelsanglar, bir hay paxt qo'ysanglar, salomlashib o'tiramiz. Doim xizmatdaman. Bugun bozorda kechgan mashetdaman. Darvozani yopib, pulufti yilib ketaman. Navbatdagi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar akalar. Hurmatli vatandoshlar, ko'ringlarchi 2008-yildan ko'rsatyapman. Xudo xolasa rangi oppoq. Kraskasi qanaqa? Bu akam. Kraskasi qanaqa? Kraskasi. Ichiga o'tgan o'tmaganmi? Qolgan joyi toza aka. Ichki holat balon, kirgilar, paroglar, kalpaklarning ustki xizmatlar ko'raverasizlar. Xo'p, linonim qilingan, poligini tashab qo'yibdi. Eshiklar ko'tarib tushirishlar upravleniya. Mashina shumkami? Sidinya chexollar akalar, 116 ming magnitofon torpedaning ustki qismi. Aka Mahmudjon desiz chiqadi. Mutomon ko'rinishi, patolog sinay holati yaxshigina. Xo'p, deganda xolosa mashina yaxshi holatda o'rtoqlar, ko'raverasizlar holatini. Ko'rib aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, motor holatlarining ko'rinishi, reduktorlar, ichki holatlar, ko'rlar, akkumulyatorlar, bu holatlar yaxshigina. Texnik holatini gapiring mashinani. Go'zalmi? Bitta shofer topsak bo'ldi. Bo'l, minishga tayyor. Hadaway karobkalar. Hadaway karobkalar behijolat. Mana holatlari yaxshigina o'rtoqlar. Xo'p, deganda, qaning akalar, ichki tomonlarining orqa tomonidan ko'rinishi, asosan o'ng tomonda kirdi, chiqdi, eshikni och yop ko'p bo'ladi ukam. Yaxshilab ko'rsatganlarga ko'raverasizlar. Mana holatlarining ko'rinishi. Aka, qayerdagi mashina? Qorasuvda mashinasi. Bu holatlarning ko'rinishlari yaxshi. Bu tomon ko'rinish holatlari akalar, bu tomon choklari yaxshigina holatda, gaz balonlar, zapas balon. Xudo xolasa mashina. Tinik. Choy bonusmi? O'z nomingiz nima aka? Bizga tirikchilik. Tirikchilik. Dokumentini qanaqa bitkizib berasizlar? Generalni yangi bo'lgan. Aha. Generalni bo'ladi. Xolasa generalni xolasa o'tkazib oladi. Nech pul deyapsiz? 3800 deb yaqinroq. 3800 kamini qilib beramiz. Bo'ldi. Variant qanaqa? Variant yo'q. Naqqa sotamiz. Probegini qancha ko'rdingmi? 116 ming. 116 ming. O'zini haloli. Bo'ldi. Ichiga o'tganmi, o'tmaganmi? Barteri qanaqa dedik? Barteri, mashinani almashtirsak. Barteri bo'laveradi, yuraveradi. Bo'laveradi. Variantini yo'q dedingizmi? Nexus'larga bo'lsa. Next 3 plus minusini gaplashamiz. Variantini qanaqa dedingiz? Naqqa. Bo'ldi aka. Naqsa ne edi? Shtir. 3000 bersin. Vitamish. Undan teparog'ida. Ozgina o't beramiz. Bo'ldi aka. Nomeringizni aytib qo'ying. Aha. 608. Aha. 0229. 0229. Ajdaniyasi qanaqa? Ajdaniyasi Holatiga qarab qo'laveramiz. Bo'ldi. Nomeringizni aytib qo'ydingiz, a? Bo'ldi, gap yo'q. Bozoringiz bersin ekan, bermaganingiz nechi bo'l, shunisini aytib qo'ying, hech bo'lmasa. Yo'q, unaqasi bo'lmadi. Bo'ldi. Sog' bo'ling ekan, aloqadamiz.
Davom etamiz akalar, 2012-yil ishlab chiqarilgan Stanley Svetdagi best so'ragan akalarga. Kraskasi qanaqa aka? 50-50 chimay ustiga. Og'di orqa butmi? Butun, xudo xolosi. Qayerdagi mashina? Mashina yetdiki. Balon holatlar, ichki holat, parok kirinlar, kalpaylarning ko'rinishi best. Xo'p. Linonim qilamiz, poligini tashab qo'yibdi, eshiklar ko'tarib shurguch upravleniya. Mana sizlarga holati stoykalari. Kojiniyaklar, magnitofon, torpedaning ustki qismi, orqa tomon sideniya, patolo qismi holati. Yaxshi. Aha. Aka, texnik holat qanaqa? Zo'r. Gazni qo'yadi, meni beraveradi. Bostim. Mana sizlarga motor holatlarining ko'rinishi. Akalar, bu tomon konditsionerlar, bu holatlari, xudo xolosa yaxshigina. Motor, rasvod, hadovoy, korobka. Zo'r hamma yo'q. Hamma yo'q zo'r. Bo'ldi, gap yo'q. Gazlari bor, hamma yo'q zo'r. Dokumentini o'tkazib olish generali bo'laveradi, dedingiz? Krediti bor 22 million o'zimiz nomimizda. Krediti bor 22 million o'zimiz nomimizda. Bosib qo'yingchimi uni? Qaytdan yoki altdan ochilan? Xo'p, xolasa kreditini yopib berasizlar yoki xolasa ash holat olaman desa kelishaveramiz. Kreditini o'zim yopib olaman deydigan akaxonlarga ham kelishilib olinaveradi. Aka, agar kreditini men o'zim yopib olaman desa dokument ishlari qanaqa bitadi? Ash xolaganda bitadi. Xolaganda bitadi. Bo'ldi. Xolasa ash bankda puli bor paytda ham nomiga o'tkazib olsa bo'laveradimi? Yo'q. Bo'lmaydimi? Davenisni berilinadi. Bo'ldi, gap yo'q. Bu tomon ko'rinish holatlari, holatlari, bu tomon ko'rinishlar akalar. Xo'p, zapas balonlar, suyak holatlari ko'rib borasizlar, polnostik holatini. Bo'ldi aka, nech pul deyapsizlar buni? 1.5 ga berib yuboramiz. 1.5 ga berib yuboramiz. Dedinglar 1.5. Xudo xolasa bir telefon qilsa, maslahatlashamiz. Bo'ldi aka. 1500 ga berib yuborsanglar, bankda qancha bor dedingiz? 22 million bankda puli bor, mashinani 1500 ga berib yuboramiz deyapti. Yana ham moshni yoqqan bo'lsa, o'rtoqlar qiziqqan bo'lsangiz, aloqaga chiqinglar, xudo xolasa bir maslahatlashib ko'ramiz. Mana. Nomeringizni aytib qo'ying. 91. Aha. 91. Aha. 492. 492. 66 67. 66 67. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Hadeb oqdan, Stalnoydan, Maloshindan ko'rsatavermayman, ukam bir tirikchilik qilgani. Taksilardan ham ko'rsatib qo'y, sariq ranglardan ekanlarga mana. Ko'raverasizlar, ichki holat, parok kirinlari, balon holatlari, kalpaklari, mana mashinani xudo xolasa yirik ko'rinishi. Yili nechchi dedingiz? 2008. Tagi Stanley ekan-a? Xo'p, aka, bu sariq rangda ham ikki xili bo'ladi ekan, o'chadigani, o'chmaydigani. Bu o'chadigani. Bo'laveradi. Mashina qayerda kiydi? Mashina 80 metr dedi. 80 metr, o'zimiz Andijondan, linonim qilingan, to'liq tashlangan, ko'tarib tushirgichlar akalar. Sideniyalar ko'raverasizlar. 365 ming magnitofon, torpedaning ustki qismi, holatlari, bu tomon sideniya chexol, patolo qismining ko'rinish holatlari yaxshigina. Xo'p, yaxshi. Texnik holatidan gapir. Texnik holat motori zo'r. Qadoy motori bu tomon ko'rinish holatlari o'zingizlar minib yurgan mashina. Xo'p, yaxshi. Mana ko'raverasizlar holatini. Aka o'tkazib olish generalni? Bo'laveradi, hozir. Bo'laveradi. Mashinaning umuman tagida qanaqa kraska bor? Yo'q, tagida kaltagi yo'q. Tagida kaltagi yo'q. Bo'ldi, gap yo'q. Tagida xudo xolasa kaltagi yo'q. Oldi orqa but. Ha, mana ko'raverasizlar holatini, bu tomon ko'rinishlar. Qani ko'raylikchi bir orqa tomonlarini, bismillah. Xo'p, o'rtoqlar, gaz balonlar, bu tomon ko'rinish holatlar 65 ta. Mana sizlarga chorklarini ko'rsatganlarga, bu holat ko'rinishlari, holat ko'rinishlari xudo xolasa yaxshigina savatskoy holatda. Bo'ldi, nech pul deyapsiz buni? 3000 kamini qilib beramiz. Variantga bering shuni. Pul yetmay qolsa, ajdaniga kelishilib berilaveradi. Ho, barteri qanaqa? Pul kerak lekin. Pul kerak. Mashina qilaman. Bo'ldi. Naqsan edi, arzonroq qilib bering. Qilib beraman. 22 ta naqd pulim bor desa-chi. Qo'shadi beraman lekin. Nech pul qo'shadi? Bozor nech pul qildi? Yo, endi kirdik bozorga, hozir. O'sha men aytganga ozgina qo'shadi beraman. Qo'shadi beraman. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 99 bek. Aha. 09. 09. 77. 55. Aloqaga chiqib qo'rasizlar, o'rtoqlar chiroyli qilib beraman dedi. Bu yerda beret kraskasi bor.
Oldi orqa butmi? 5% mi kraskasi? 5% 2014-yil ishlab chiqarilgan, nomer ham 345. Xo'p, xudo xolasa balon holatlarining ko'rinishi, kalpaklar, ichki holat bor, okrilalar, ko'rorasizlar holatini prostoy. Alyuminium qilingan poligini tashlab olamiz. Eshiklar ko'tarib tushirgan chizgini chexol, bu tomon holatlarining ko'rinishi akalar. 214 ming yurgan, magnitofon, torpedaning ustki qismi, orqa tomon sidiniya patolog holatlari mana sizlarga polnosti ko'rinishi. Xo'p, deganda aka, texnik holat qanaqa? Motor rasvodlari yo'q, xudo xolasa reduktorlar, bu tomon ko'rinish holatlari, bu holat kapotlari yaxshigina holatda. Ko'rasizlar. Xudo xolasa ukam deyapti, texnik holati yo'q, behijolat kelishaveradi deyapti. O'tkazib olish generalning qanaqa? Labay hujjat bo'ladi. Labay hujjat bo'laveradi. Mashina qayerdagi aka? Sharxon. Sharxon. Yashing. Shahrixon bu tomon choklarining ko'rinish holatlari aka yaxshi. Bu tomon ko'rinishlari, bu holatlar xudo xolasa yaxshigina holatda ko'rib ko'rasizlar. Hop. Aytinglar bir kelishtirib. Aka biz yopishtirib ayting. Bitta gapirib beraman. Bitta gapiring danga. 38 ga beraman. Bo'lish 3800. Bo'lish 3800. 2014. Kraskasi ham bor ekanda lekin. Kalta emas. Kalta emasmi? Bo'ldi gapni. Variant qanaqa? Naqqa sotish kerak, biz yana uchastka olyapmiz-ku. Bo'pti, tashib yopishtirib deganingizni inobatga olgan holda shuni 35 ta naqd puli bor aloqaga chiqsinmi? 37 yarim ham o'tgan hafta bermadim-da. To'g'ri. Bo'ldi aka. Endi haligi realni eshitib gapirib qo'ydim-da hozir. Texnik holat ham yo'q zo'r, a? Motorlar qilingan. Nomeringiz aytib qo'ying. 90 8 lik. Aha. 304. Aha. 81 83. 98 li 304 81 83 shakllar aloqaga chiqib o'rasizlar. 3800 ga 2014 shtiriga berib yuboraman deyapti. 2008-yil ishlab chiqarilgan stalnoy svetdagi ko'ringlar chakalar mashinaning holatini match so'ragan akalarga MX aka bu. MX hop nomerlari ham 001 ekan. Mana bo'lmasa o'rtoqlar ko'raverasizlar. Balon holatlari o'rtoqlar ko'raverasizlar o'rta holatda ichki holat parok kirillar kalpaklarining ko'rinishi kraskasi qanaqa? Qancha uchadi kraskasi bor. Ichiga o'tmaganmi? Yo'q, kaltagi yo'q bu. Kaltagi yo'q mashinaning. Ancha muncha joyida shilingan netkaniga bor ekan. Hop deganda Rinonim qilingan poligini tashlab qo'yibdi. Eshiklar ko'tarib turuvchi pravliniya, sidiniya chexol, stoyka holatlarining ko'rinishi. Xo'p, magnitofon, torpedaning ustki qismi, Lacetti rul. Xo'p, aka, probegi qancha buni? 130 mingmi, to'xtab qolganmi? Orqa tomon sidiniya ko'rinishi, patolog qismlar holati yaxshi. Aha. O'z nomingizdami? Dadangiz nomi? Dehqonchilik mashina. Gap yo'q. Mana sizlarga holati, ko'rinishlari, bittadan ko'rinish, ichki holati. Aha. O'tkazsa yechib olamiz aka. O'tkazsa yechib olinadi. Yaxshi. Gaz balon, bu tomon ko'rinish holatlari, bu holat ko'rinishlari akalar ko'rasizlar. Bu tomon qayerdagi aka mashina? Andijondagi aka. Andijon. Motor rasxod hadovay karobkalar. Go'zal. Motor rasvod, xadovay karobkalar go'zal, xudo xolasa deyapti. Olgan ekan, xursand qilaman. Yaxshi, bu tomon ko'rinishlari, motorlar, reduktorlar, bu holat holatlari, akkumulyatorlari, bu ko'rinishlar yaxshigina holatda. Gap yo'q. Nech pul deyapsiz bir kelishtirib, aka dehqoniga? 36-dan jinni o'tib beramiz. Variantga bering shuni. Qarzdan qilib berasizmi, hatiyabi? $1000 yetmay qolsa 2 hafta 3 haftaga o'g'lim Rossiyada yoki mol qo'yimiz olganda sabr qiling deganga 1-2 haftaga bo'lsa kelishilaveradi. Bo'ldi aka, nomeringizni aytib qo'ying. 98 aka. Aha. 63 56. Bozor nechi pul qildi, qo'nib qo'shni ko'rsatgandingiz. Aka kecha buni yudirayotgan joyimizni 31.5 berishdi. Bermangiz. Bermang. Oz qoldi mahr. Telefon qilishamiz, maslahatlashamiz. Nomer bo'laveradi aka, sog' bo'ling. 2007-yil ishlab chiqarilgan o'rtoqlar, ko'rasizlar, rangi oppoq, best. Xo'p, holati xudo xolasa balonlar o'rta holatda, ichki holat parok kirillar, kalpaklarining ko'rinishi. Xo'p deganda, motor holatlari, reduktorlari, bu tomon ko'rinish holatlari, akkumulyator bu holatlari yaxshigina holatda. Akalar ustitirlari. Xo'p deganda. 1200
Kraskasi qanaqa buni? 2 joyda 2 detalda 5000 bor. 193 ming yurgan magnitofon, torpedaning ust qismi, orqa tomon sidiniy chexol, patolog qismining holati yaxshi, linonim qilingan poliklar tashalgan. Xo'p deganda, bu tomon ko'rinishlari, xudo xolasa ko'rib baho berasizlar, bu holatlarini ko'rib borasizlar. Xo'p deganda, bu tomon ko'rinish choklar akalar, yaxshigina holatda, holatlari bu tomon. Xo'p, zapas balonlarini olib beramiz uyda dedi. Mashina tirikchilikda xudo xolasa aloqaga chiqib olasizlar akalar. Motor rasvod, hadavi karobkalar hammasi joy-joyida ekan. Xo'p. Aka dokumenti ham bitoradi. Bo'ldi. Nech pul deyapsiz buni endi? 2800 kamini qilib beramiz. Variant qanaqa? Variant bankmanglar. Barterichi mashinaga almashtirsin. Ko'ram, sarvatga qarang. Naqsa ne darz aloqa beramiz. 3000 shtira qanaqa? 3000 yozib. 3000 ga bermaysiz. Bala qilganmi? 2007 ga. 2007. Bo'ldi, nomeringizni aytib qo'ying. 90. Aha. 485 4777. 485 4777 91lik. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Vatandoshlar 2010 yil ishlab chiqarilgan stanlovoy svetdagi ko'ringlarchi holatini. Xo'p, mashina prostoy, ko'rasizlar holati. Ichki holat, parok krilidan, balon qismining ko'rinish holatlari yaxshigina. Bu holatlar ko'rinishi. Bu tomon reduktorlari, motor holatlari, holatlar, ichki holat, akkumulyatorlari yaxshigina holatda. Kraskasi qanaqa buni? Motor rasvod, hadavi karobka. Hamma yo'q zo'r xudo olasi. Bo'ldi. Gideda qancha bir 20% bormi kraskasi 30%mi? Bor. Ana aka, bo'ldi sti holatlari. Xo'p, provek qancha edi? 172 ming yurgan. Eshik holatlarining ko'rinishi, bu holat stoykalarining ko'rinish holatlari yaxshigina holatda. Hamma yo'q zo'r. Bu tomon chiqib tushish joylari, holatlari, bu holatlari xudo olasi zo'r. Qani bagaj tortib qo'yingchi. Xudo xolasa hamma yo'q zo'r jiyanim deyapti. Kelaveradi menman degan oladigani deyapti. Ko'raverasizlar holatlari xudo xolasa yaxshi. Hoppa. Portolar ko'raverasizlar. Zapas balonlar, bu tomon ko'rinish holatlari xudo xolasa yaxshi. Bu tomon ham choklarini ko'rsatganlari yaxshi. Bu holatlari yaxshi. Hamma yo'q butun. Aha. Bo'ldi. Assalomu alaykum aka. Hozir 1000. Nech pul deyapsiz? 3000. Kamini qilib beramiz. Variantga beramiz. Maddis. Berilmaydimi? Ajdani qilib beraverasiz. Dokument qanaqa bitadi? Liboyiga. Bo'ldi aka. Naqdga arzonroq berasizmi aka? 1-2300 atrofida qanaqa? 2300 atrofida qanaqa? Naqd puli borga. Ha, ha. Bozor nech pul qildi? Nomeringizni aytib qo'ying unda. 94. Aha. 101. Aha. 3173. Bo'laveradi, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. 2011 yil ishlab chiqarilgan stanlovoy svetdagi o'rtoqlar ko'raverasizlar mashinaning holati. 20% kraskasi bor deyapti. Balonlari ham xudo xolasa yangidek, kalpaklarining ko'rinishi ichki holat parok krilari. Mashina akalar xudo xolasa yaxshigina. Xo'p deganda, oldorqa butdi dedi aka. 121 ming mikan probegi? 28. 28 ming reduktorlari. Motor rasvodlari yo'q. Yo'q. Hadavi karobkalari? Qisqasi umuman rasvod yo'q. Olib minishga tayyora. 4 ta balon yap yangi balonlari bilan. Ichki holat, linonim polik, eshiklar, ko'tarib tushirguch upravleniya, sideniya, chexollar, bu tomon stoyka holatlarining ko'rinishi. O, magnitofon, torpedaning ustki qismi, orqa tomon sideniya, patolog qismining holati yaxshi o'rtoqlar. Xo'p deganda, dokumentlar qanaqa bitadi aka? Dokumentlari bo'laveradi. Bo'laveradi. Dokumentlari xudo xolasa bo'laveradi o'rtoqlar. Xo'p. Kelishtirib beraman deyapti. Ko'ringlar chakalar, gaz balonlari, bu holatlari. Buchoklarining ko'rinish holatlari, bu tomon ko'rinish holatlari, atrof qismlari, bu tomon ko'rinishlar, ichki holat ko'rasizlar, xudo xolasi chiroyli qilib beraman deyapti. Xo'p, gaz 15 ming shunaqa deyapsizmi? Bo'ldi aka. Nech pul deyapsiz buni?
3700 3700 kamini qilib beramiz. Variant qanaqa variant? Bo'ldi, gap yo'q. Bankdan pul bersa? Bankdan pul bersa bo'ladi. Barteri chaka? Barteram bo'ladi. Naqd kashitiriga beraveramiz arzonroq. 3000 ga ketdimi? Yo'q, yo'q. Nech pul qildi bozor aka? Bozor 34,5. Bermadingiz. Oz qoldi mahal. Bor, chaqir. Nomeringizni aytib qo'ying. 97. Aha. 273. Aha. 2016. 16 16. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Vatandoshlar 2003 dan ko'rsatyapman. Ko'ringlarchi bir qator holatini. Kraskalar qanaqa? Bor kosmetika qilingan. Kaltagi yo'qmi? Oldi orqa but emas qilib. But bo'laveradi. Xudo xolasi kelib tekshirtirib olaverasizlar. O'rtoqlar taka diskalari, balon qismlari, ichki holat parok krilari. Xudo xolasi dehqonchiligi. Qayerdagi mashina? Marhamatli mashinasi ekan. Qani? Bir ko'raylikchi. Marhamatli mashinasi o'rtoq. Ko'rib o'zingizda bir qator papirlar. Xo'p, probegi qancha buni? 154 ming. To'xtab qolganmi? Mashina turgan aka, yotgan mashina. Yotgan mashina. Probegi halolmi? Halol o'zi. Javob. Javob. Libo kelib tekshiraveradi. Aka tekshiramiz. Bo'ldi gap. Motor yangi qilingan. Aha. Del ko'rdi. Gidravlika qilingan. Qada o'ylarichi? O'ylarga javob. Hada o'ylarga ham javob, faralarga ham plexlar tortib bo'lgan. Yaxshi. Shunki holatlari, ko'rinishlari navorot qilingan, linonim polik. Mana sizlarga holatlar, koreyski sijiniya barlari ekan, putlarigacha bu holatlari 154 mingni ko'rsatyapti, torpedaning ustki qismi. Hop, mo video registratormi? Yo to'lka zadni vid ko'rsataman. Orqa tomon sijiniya, patologlar polnosti kojani. Dokumentidan gapiring. Kal tochlam orqasi aka. Orqasini ham. Bir ko'raylikchi orqasini ham. Qani? Gaz baloni bordi? Yo'q, yo'q. Gaz baloni yo'qmi? Hoz benzin yuribsizlarmi? Olib tashlaganmisizlar yo? Bo'ldi aka, nechta pul deyapsiz? 3000 kamini qilib beramiz. So'ravorasizlar akalar, oladigan odamga chiroyli qilib beramiz deyapti. Variantidan gapiring. Yo'q, variantga. Barterichi. Yo'q. Barteriga, variantiga. Boshqa masalamiz yo'q. Bo'ldi gapman. Ishtirsan deganga poligonni arzon qilib beramiz. Ikkilar atrofida qanaqa aka naqd puli bo'lsa? Bo'lmaydimi? Ikkilar o'zi aka 700 dollarmikan navorat bo'lgan aka mashina. U oldi paralarim aka bunday poligon o'tkala qo'yilgan aka. Bozor necha pul qildi aka? 2600. Bermadingiz. Yo'q, bermadim. Oz qoldi mahal? Ha, oz qoldi. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. Aha. 921 2175. 921 2175. Mashina minishga tayyor, xudo xolos. Mashina shunday oladi. Kami yo'q. Yuraveradi. Gap yo'q aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Hurmatli vatandoshlar, davom etamiz e'tiboringizga. Matiz 2009-yil, narada bitta Spark to'polon qilyapti. 2009-yil ishlab chiqarilgan. Baklajonning svetda ko'raverasizlar, xudo xolos, to'rtta balon yangidek kalpaklari bilan. Kraskasi qanaqa aka? Kosmetika qilingan. Kaltagi yo'qmi? Oldi orqa but. Gap yo'q. Balon holatlari, ichki holat parok krilari, kalpaklar xudo xolasi yaxshi. Baklajonning svetda aytib o'tganimdek, probeg qancha edi? Probeg ana emasda 140 mingda to'xtab qo'ygan. Znash to'xtab qo'ygan ekan. Bo'laveradi. Gazlar, o'rnatilgan motorlar, bu holat ko'rinishlari, choklari, bu tomon bo'lsi holat. Motor rasxot yo'qmi aka? Akam. Motor rasxot yo'qmi? Korobkasichi? Chertmaydimi? Yo'q. Hamma yo'q chotki. Bo'laveradi. Linonim qilamiz, bo'lik tashlab qo'yibdi, prostoy. Ko'tarib chirgichlar, stoyka holatlari, sijiniya chexol bar, orqa tomon sijiniya, patolog qismining holati yaxshi, magnitofon, torpedaning ust qismi. Xudo xolasa mashinani ukam deyapti, minishga tayyor deyapti. Hamma yo'g'i zo'r. Eng qizig'i banki ham bor o'rtoqlar. Bank bo'lganda ham sizlarga qulaylik tomonini aytib o'tishim joiz. Bekarga bu mashinadan so'ramadim, chunki o'sha ko'p akalarimiz Vohadan so'radi, Qashqadaryo, Surxondaryo, Qoraqalpoq, ashlardan ham kelib bemalol bankini gaplashib olib ketaveradi. Hop. Hozir orqa bagajini ko'rsataman akalar sizlarga. Qani? Orqa tomondan ko'rinishlari. Aka, orqasi qaysi kalit ochiladi? Ochilmayaptimi? To'xta, ochilmayapti.
Baklacağını svetli ortalar görür aslında. Böldü. Açıldı şekli gel. Oy. Ama ona gül yap. Ligrovkası çıkıp getip kaptı ortalar. Görür aslında. Temir metan şeffaf. Bu tamamen çok kısımların görünüş halatları ki. Bu halatları, bu tamamen görünüşleri. Atalarlar hıda olası yakışı yine. Ortalar yine bana en kısa cevap geldik. Çünkü başlandı bana sizler. Hafta kredi. Hani ki? Hazır ne çok kaldı ki? 20 euro kaldı. Ne iş bundan tolaş geldi? 1 milyon 700 binden başlandı. Ahire 823 bin sonundan tüge etken. Böyle uğradık yapıyor. Ne iş buldu yapsak ya şimdi? 1.5 milyon Kamını kıveramız. Böyle gap yok. Opsi bankta pulu ne iş bul? 30 milyon atrafıge borad. Kaç hesabı gen? 2 yılki 30 milyon atrafıda bankta pulu bor ortalar. Yani kızı ahire 823 bin dolayısılar şu bilen biter. 1500 kamını kıveramın ökem de yaptı. Dolayısı telefon kılışı olsun geliştir beremen de. Yani de ki. Hop. Naksana gen geçir alı kıveraz. Bankın özümüzü olamın de. Böyle uğrağı mı? Minde pasta biter mi? Bir yarım milyon cilmek veriyorum. Pazar ne iş bulgul doğrusu ne diyeyim ki? 12 yarım. Vermeyiz. Şimdi bir mı telefon kıladı. Masaklaşağınızı. Numeri zaytı koyun. 99. Aha. 006. 0922. Böyle uğradaki pazar izbersin.